Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari va bizni obuna bo'lmasdan kuzatib yurgan akalarimiz, opalarimiz, obuna bo'lishni unutmanglar. Bizda yangilik tovarlarimiz hali ko'p keladi. Kuzatib borsanglar, yangiliklardan xabardor bo'lasizlar. Xo'p, Shumma pechkalarni обзор i keldi, mana. Обзор ini birma-bir qilib beramiz. Bizda 9 лист lidan boshlanadi. 9, 6, 4, 2 gazli, toklik, mana bunaqa турецкий конвекционный pechkalarimiz ham sotuvda bor. Va mana bunaqa пар bilan pishirib beradigan pechkalarimiz ham kelgan. Ya'ni mant sohasida bo'ladimi, xamir sohasida bo'ladimi, пар bilan pishirib beradi bu. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Do'konlarimizda tovarlarimiz juda katta assortimentda, ishlab chiqarish uchun biznes sohasiga oid uskunalar ko'p. Qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar telefon qilib. 12 ta viloyatlarga kelishuv asosida доставка ni qilib beramiz. Вафельница larimizni yangiliklari ham kelgan, har turligidan mavjud. Bemalol telefon qilishini mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.